Assalomu alaykum, mening ismim Nurlayev Rasulbek, 21 yoshdaman. Hozirda Data ta'lim stansiyasida Ertalabki Foundation guruhi o'quvchilarining ingliz tilidan dars berib kelmoqdaman. Asosan o'quvchilarni o'qitishda demokratik metoddan foydalanaman. Ya'ni eng asosiysi bunda o'qituvchi o'quvchi o'zini erkin his qilishi kerak. Dars davomida o'quvchini urish, so'kish degan narsaga mutlaqo qarshi emas. Sababi o'quvchi o'tkazilgan bosim yoki tazyiq uni shu fana yoki shu tilga bo'lgan qiziqishini umuman so'ldirib yuborishi mumkin va uni juda katta salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Undan tashqari, men o'zi har bir mavzu taom bo'lganda, ya'ni bizda ingliz tilida unit deyiladi, har bitta unit taom bo'lgan vaqtda test tashkillashtiraman va testda 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rin olgan o'quvchilari qo'limdan kelgancha sovg'a bilan rag'batlantirishga harakat etaman. Bunda asosiy maqsad o'quvchilar orasidagi bellashuv, ya'ni raqobatni kuchaytirish. Asosiysi, ya'ni raqobat boyida albatta o'sish bo'ladi deb o'ylayman. Samarali dars o'tish uchun o'qituvchi albatta psixolog ham bo'lishi kerak. O'zlashtirish pastligi faqatgina o'quvchini olish tezligiga yoki darsni qiziqarsizligini emas, uni shaxsiy yoki oilaviy muammolar sabab ham o'zlashtirish past bo'lishi mumkin. Bunday holatlarda o'qituvchi o'quvchi bilan guruhdan tashqari alohida gaplashib, suhbatlashib, muammo nimada ekanligini aniqlashi va uni birgalikda yechishga harakat etishi kerak. Aslini olganda o'qituvchilik meni hobbim desam ham bo'ladi. Sababi kimadir biror bir narsani o'rgatsam o'zimni charchagan his qilmayman. Aksincha menga o'zgacha bir zavq beradi. Undan tashqari shu soha orqali o'qishimni chet elda davom ettirish va chet el metodikalarini o'rganib o'zimiz yurtimizda shu metodikalardan keyin foydalanish uchun ham aynan o'qituvchilik sohasini tanlaganman. Bizning kursimiz asosan pre-IELTS, ya'ni IELTS-ga qadar tayyorlov kursi bo'lganligi sabab bizda asosan ingliz tili ko'nikmalarining 3-ta turiga asosiy urg'u beriladi. Bular birinchisi speaking, ya'ni gapira olish qobiliyati, ikkinchisi vocabulary, ya'ni so'z boyligi, lug'at boyligini kuchaytirish, uchinchisi grammatika, ya'ni grammatika shu nafaqat IELTS-ni, balki ingliz tilining fundamenti, ya'ni asosi hisoblanadi.